Bolalar, shu joyga kelgungacha hammamiz gapirdik, vatan uchun dedik, ota onamiz uchun, o'zimiz uchun, tarix uchun, O'zbekiston uchun dedik. Hamma narsa gapirib bo'lindi. Bu o'yinda, manimcha, gapsiz bugun hamma narsaga nuqta qo'yadigan kunimiz. 3-4 yildan beri birgamiz, hammamiz oilamizdan ko'p bir birimizni ko'rdik shu yerda. Давай, oilaligimizni bugun ham ko'rsataylik. O'zbekistonda necha million aholi bizdan kutib o'tirib, 90 minut tugagandan keyin biz ham, manimcha, boshimizni yerga qaratib o'tirishimiz. Biza O'zbekistondagi hamma o'zbeklar bugun bayram bo'lishi kerak. Bugun bu qonun kun bo'lib qoladi biz uchun. Hamma miyasiga sig'dirsin. Bugun bu kun tarixda qoladigan kun biz uchun. Faqat ko'rishga. Bizada bitta o'yin bor. Qatar bilan o'yin kerak emas bizga. Bugun hal qilamiz hamma narsani. Давай, hamma birga bo'lsak, bular bizdan kuchli emas hech qaysi. Olsin Braziliyadan, Portugaliyadan, boshqa joydan hammasi граждан olsin. Lekin bugun kim bizga qat'iy nazar oldimizda tursa, любой ni bugun hal qilishimiz kerak. Давай, bolalar, bugun hamma bugun bizlar bilan birga O'zbekiston hamma duo qilib o'tiribdi. Ana Makkadan, hamma joydan ota onalarimiz duo qilib o'tiribdi. Xudo xolasa, hamma narsa yaxshi bo'ladi. Cho'chimasdan 100% beraylik o'zimizdan samaddacha, qolgani Allohdan. Давай, bolalar. Tarix bilasizlar, bizni bobolarimiz kimlar bo'lgan, hech qachon esdan chiqarmasin, bolalar. Kim bo'lishi qat'iy nazar hozir qarshilik. Sizlar o'zbeksizlar, bolalar. G'urur bilan maydonga chiqib kurashinglar, tushunarlimi? Tarixni bugun yaratinglar va omad, bolalar. Давай, bolalar. Bir, ikki, uch, o'zbek!